Joriy yilning 29-yanvar kuni Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani bolalar musiqa va san'at maktabida O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tavalludining 80 yilligi munosabati bilan Xotira Aziz Qadr Muqaddas nomli xotira kechasi bo'lib o'tdi. 6 maktabning 3-sinf o'quvchilari ishtirokidagi bu xotira kechasida bolalarga xos beg'uborlik sezilib tursa-da, ijro etilgan rollardagi mahorat, she'r-u qo'shiqlardagi ravonlik taklif etilgan mehmonlarni hayratga soldi. 37 nafar o'g'il qizlar o'z ko'rinishlari orqali birinchi prezidentimiz nomi va xotirasiga hurmat bajo keltirdilar. Ishonch bildiramizki, bu jajji o'quvchilar mustaqillik bolalari, birinchi prezidentimiz yaratib bergan imkoniyatlarning mevasidir. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, o'zbek xalqining buyuk farzandi Islom Abdug'aniyevich Karimovning so'nmas xotirasi. Barcha minnatdor yurtdoshlarimizning, jumladan biz farzandlarning hamda butun xalqimizning qalbida abadiy saqlanib qoladi. Bu tadbirni tashkil etishda Oqqo'rg'on tumani Yoshlar ittifoqi, Kamalak bolalar tashkiloti hamda 6 maktab boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi, xalq ta'limi a'lochisi, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 25 yilligi ko'krak nishoni sohibasi Dilfuza Abdiyevaning xizmatlari beqiyos. Bu kabi tadbirlar mitti bolalar qalbida ulkan vatanparvarlik hissini uyg'otishi shubhasizdir.